Ularning nomi dayuslar, dunyo bunda mayuslar. Nahot xazar qilmaydi, or nomusni toptaydi. Shoir ushbu misralarni yozganida na qadar haqli ekan. Xorazmda mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari davlat amaldorlari qo'lida o'yinchoq bo'lib, muttasil jinsiy zo'rlanganini eshitganimdan buyon tilimdan shu misralar to'kilyapti. Qizlarni amaldorlar quchog'iga tashlagan ham begona emas. Odatda mehribonlik uylarida katta oyi deyiladigan, ammo bu nomni umuman oqlamagan Yulduz Xudoybergenova. 15-17 yoshdagi voyaga yetmagan qizlarga ko'z olaytirib, jinsiy ehtiyojlarini qondirib kelgan erkaklarning biri kimsan Xorazm adliya boshqarmasi boshlig'i Oybek Masharipov. İkincisi ise Yangiariq tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i Anvar Quryazov. Ularning ishi jamoatchilikning ko'zidan yiroq, yashirin va yopiq tarzda ko'rilib, mudira 5,5 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Jinsiy zo'ravonlarga esa 1,5 yildan ozodlikdan cheklash jazosi tayinlangan. Bularni eshitib dod degin keladi. Xo'sh, bu voqealar qanday ro'y berdi? Jamiyatimizni tebratayotgan jamoatchilikning haqli e'tirozi va amaldorlarga nisbatan ishonchsizligini orttirayotgan ushbu holat xronologiyasini birgalikda birma-bir ko'rib chiqsak. Xorazmda oilaviy mehribonlik uyi rahbari o'z vasiyligidagi qizlardan 3 nafarini 2021 yil may 2022 yil fevral oylari oralig'ida naq 10 oy moddiy rag'bat evaziga turli erkaklar bilan jinsiy aloqa qilishga majburlab kelgan. Bu holat bo'yicha aybdorlarga javobgarlik belgilangan, ammo kimning, qaysi kuchlarning aralashuvi bilan bilmadik, yopiqlik qozon yopiqligicha qolib, voqea jamoatchilikka chiqmagan. Ammo sukut saqlama loyihasi haqiqatdan ham bu masalada sukut saqlay olmadi. 2021 yil may oyi boshida mehribonlik uyi rahbari Yulduz Xudoybergenova va o'sha paytda hali 16 yoshga to'lmagan qizni tanlab, tanishlaridan biri bilan jinsiy aloqaga kirishga majbur qilgan. Qiz bunga qarshilik qilishiga qaramasdan mudira o'qlov bilan barcha bolalarning ko'z o'ngida qizning kichik ukasini kaltaklay boshlagan. Qizning irodasini sindirib, mudira keyinchalik uni o'zi aytgan erkaklar bilan aloqa qilishga majburlagan. Viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i Oybek Masharipov esa mudiraning muammolarini hal qilishda o'z vakolatlarini ishga solishini va'da qilib, 2021 yil aprel oyida unga xayriya sifatida printer sovg'a qiladi. Qurilma shundoq ham eski, qolaversa viloyat adliya boshqarmasi balansida bo'lgan, ishlatilgan, keyinchalik yaroqsiz holga kelgan. Bunday xayriyadan bir necha hafta o'tgach erkak mehribonlik uyi rahbaridan unga jinsiy ehtiyojlarini qondirish uchun qiz berishini talab qiladi. Shunda mudira 17 yoshli yetim qizni tanlaydi va uni och qoldirib tashqariga chiqishini taqiqlab, boshqa bolalardan ajratib qo'yadi. Keyin mudira qizga viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i unga 250 ming so'mlik sport oyoq kiyimi olib bergani uchun u bilan jinsiy aloqa qilishga majbur ekanini aytadi. Erkak qiz bilan jinsiy aloqada bo'lishi uchun adliya boshqarmasi tomonidan viloyat adliya boshqarmasi xodimlariga ajratilgan xonadondan foydalangan. Ko'ryapsizmi, qay ahvoldamiz? Bular xalq soliqlari evaziga olingan xizmat uyidan o'zining ana shunday jirkanch maqsadlari yo'lida foydalangan. Oradan bir oy o'tib, nafsi hakalak otgan Masharipov 2021 yilning iyun oyida yana mudiradan qiz talab qilib, 15 yoshli qiz bilan ham shu xonadonda jinsiy aloqa qiladi. Uzoq vaqt o'tmasdan o'sha kvartiraga yana bir qurbon olib kelinadi. U ham jinsiy aloqa qilishga majburlanadi. Bu 16 yoshli maktab o'quvchisi edi. Voqealar qayta-qayta takrorlanib, 10 oy davomida viloyat adliya boshqarmasining xizmat xonadoni jinsiy aloqa maydoniga aylanadi. Favqulodda vaziyatlar bo'limining tuman bo'limi boshlig'i Anvar Quryazov ham avvalgi amaldordan qolishmay, mehribonlik uyi rahbariga uning muammolarini hal qilishda yordam berishini aytadi. May oyi boshida homiylik sifatida bolalar uchun divan, shkaf, oshxona stoli sovg'a qiladi va bolalarga turli shirinliklar olib keladi. Buning evaziga 2021 yil iyun oyi boshida u ham jinsiy aloqa qilish uchun qiz talab qiladi. Quryazovning qo'liga 17 yashar yetim qiz tutqaziladi va u qizni boshqa joyga olib ketib o'tirmaydi.
jirkanch maqsadini mehribonlik uyi yotoqxonasining o'zida amalga oshiradi va unga bu uchun barcha shart-sharoit yaratib beriladi. İyun oyining oxirida u mehribonlik uyi rahbariga 200 ming so'm berib, yana shu qiz bilan birga bo'ladi. Keyin esa mehribonlik uyiga oziq-ovqat va ichimliklar olib keladi va buning evaziga 15 yoshli qizni jinsiy aloqa qilishga majburlaydi. Qizlar esa bu majburlovdan qochib qutula olmaydi. Qing'ir ishning qiyig'i 40 yilda ham chiqadi deganlaridek, nima ham bo'ldi-yu, Xorazm viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i Oybek Masharipov, Yangiariq tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i Anvar Quryazov va Mehribonlik uyi mudirasi Yulduz Xudoybergenovaning iflos hamkorligi fosh bo'ldi. Ammo hammasi imijimida xamirdan qil sug'urgandek amalga oshirildi. Esini taniganidanoq davlatning davlat tayinlagan amaldorlarning qo'liga qaram bo'lgan qizlar ularga qarshi bora olmagan. Ko'rsatilayotgan saxovat, ustidagi kiyim, krossovka, yeyotgan ovqatining bir badali borligi. Bu badal esa badani deb tushungan qizlar sudda na mudiraga, na ularni jinsiy aloqaga majburlagan erkaklarga qarshi bora oldi. 2022-yilning sentyabr oyida birinchi instansiya sudi Mehribonlik uyi mudirasi, shuningdek adliya boshqarmasi boshlig'i Masharipov va favqulodda vaziyatlar tuman bo'limi boshlig'i Kuryazovni quyidagi jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topgan. 1979-yilda Urganch shahrida tug'ilgan, Xorazm viloyati xalq ta'limi boshqarmasiga qarashli Urganch shahridagi 1-sonli oilaviy bolalar uyi rahbari bo'lgan Yulduz Xudoybergenova Jinoyat kodeksi 135-moddasi 3-qismi A bandi 18 yoshga to'lmagani aybdorga ayon bo'lgan shaxsga nisbatan sodir etilgan odam savdosi 167-moddasi 2-qismi G bandi o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-toroj qilish va 209-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir qilganlikda aybli deb topildi. Sud unga 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. 1979-yilda Nukus shahrida tug'ilgan Xorazm viloyati adliya boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlagan Oybek Masharipov va 1984-yilda Yangiariq tumanida tug'ilgan Yangiariq tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i lavozimida ishlagan Anvar Quryazov jinoyat kodeksining 128-chi 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish va 128-prim 1 moddasi 16 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan shaxs bilan moddiy qimmatliklar berish yoxud mulkiy manfaatdor etish orqali jinsiy aloqa qilish moddasi bo'yicha jinoyatlarni sodir qilganlikda aybli deb topilgan. Ularning har ikkisiga 1,5 yildan ozodlikdan cheklash jazosi tayinlangan. Bu vaqt davomida ularga soat 22:00 dan tonggi 6:00 ga qadar uydan chiqish taqiqlanadi. Shuningdek, probatsiya organlarini ogohlantirmasdan yashash joyini o'zgartirishlari va yashash tumani chegaralarini tark etishi taqiqlanadi. Tushunyapsizmi bu nima? Shuncha norasidaning uvoli ko'z yoshlari tutmadi ularni. Sud ham adolat qilmadi. Hammasi juda oson yopti-yopti qilindi. Bu ham yetmagandek 2022-yilning dekabr oyida apellyatsiya instansiyasi sudi sud qarorini o'zgartirishsiz qoldirdi. Ana endi ushbu ishni ko'rgan muhtaram sudyalarning vijdoni, insofi oldida tilojiz. Sukut saqlama loyihasining afsus bilan yozishicha, hatto idoralar xodimlari orasida ham o'zlari buzuq bo'lgan voyaga yetmagan qizlar borligiga ishonadiganlari bor. Qizlar erkaklarga osilib, jinsiy aloqa qilishni xohlasharmish. Bunday kimsalarning amal kursisida o'tirganining o'zi qo'rqinchli. Voqea-ku sodir bo'ldi. Albatta uni ortga qaytarib bo'lmaydi, ammo eng yomoni kelgusida shunday holatlar ro'y bermasligining oldi olinmasligi, sabablari bilan kurashilmasligi, bu jirkanchlikka qo'l urgan pedofil amaldorlar ishi yopiqligicha qolib ketishi. Demak, o'z-o'zidan bundan manfaatdorlar ham bo'lgan va bor. Nega boshqa sudlar ochiq majlislarda o'tkaziladi, ko'riladi-yu, bularniki yopiq qolib ketadi? Ofga jar solinmaydi, jamoatchilik taklif etilmaydi, yo davlat sirri darajasidagi ishmidi bu? Endi jamoatchilik vakillari voqeadan xabar topib,
hammas haqida ovoz chiqarib aytishni boshlaganidan keyin barcha mehribon himoyachiga aylanib qolgandik. Nima amaldorlar ham bu voqeadan biz qatori kechagina xabar topdimi yo bilardi-yu shuncha vaqt mum tishlab o'tirdimi? Men sizga aytsam, bila turib mum tishlaganlarning hammasi bu holatda boyagi jinoyatni amalga oshirganlar qadar javobgar. Kecha ko'rgandirsiz, birdan shuncha vaqt miq etmay o'tirganlar, Oliy sud, yana boshqa tashkilotlar tilga kirib, ish tafsilotlarini o'sha amaldorlarning lavozimini ochiqladi. Bolalar ombudsmani ishni o'rganishni boshlaganini aytdi. Kechirasiz-u, nahotki ombudsman bu ishdan boshqalar qatori xabar topyapti. Xonim Yunus va agar siz biz qatori xabar topib, endi ishni boshlagan bo'lsangiz, siz bilmagan yana qancha bunday jirkanchliklar bor ekan mamlakatda. Qolaversa, bu voqeadan o'sha vaqtda xalq ta'limi vaziri bo'lib ishlagan va bugun mamlakatning bosh diplomatiga aylangan Baxtiyor Saidov, Adliya vazirligini boshqargan va bugun prezidentga maslahatchilik qilayotgan Ruslan Davletov, Favqulodda vaziyatlar vaziri Abdulla Qo'ldoshovning nahot xabari bo'lmagan degan savol meni qiynayapti. Rostdan ham ularning xabari bo'lmaganmikin? Agar bunday holat oddiy odamlar bilan sodir bo'lsa, nog'ora chalib aytib chiqiladi. Hamma bu holat ortidan o'ziga piar qilish maqsadida undoq qilodirmiz, bundoq qilodirmiz, chidab bo'lmaydi, toqat qila olmaymiz degan bayonotlar beradi. Lekin gap adliya va favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlarining harakatiga kelganda hamma jim qoldi. Na ichki ishlar vazirligi, na bosh prokuratura gapirdi. Hatto Kanizaning ishtonini himoya qilib, domlaning gapiga e'tiroz bildirib chiqqanlar ham bu masalaga kelganda mum tishladi. Yana bir fikrga ko'ra, aslida ushbu holat Senatning majlislaridan birida jamoatchilik faollari, xususan Sukut saqlama loyihasi rahbari Irina Matviyenko tomonidan ko'tarilgan. Zalda senatorlar, adliya, oliy sud va boshqa idoralar vakillari ham bo'lgan, ammo hech kim majlis davomida ham undan keyin ham bu voqeani muhokama qilmagan. Kar, soquv, ko'r rejimi eng yuqori darajada ishlagan. Bu voqea jamoatchilikka oshkor bo'lganidan keyin esa ko'plar go'yo endi eshitib turgandek hayrat bilan bayonot berayotgani yoqa ushlashga majbur qiladi bizni. Ijtimoiy tarmoqda esa e'tirozlar ortgandan ortib bormoqda. Butun bir viloyat adliya boshqaruvini pedofilga ishongan davlatdan nima kutish mumkin deya savol bilan yuzlandi professor Barnogul Sanaqulova. Jurnalist va yozuvchi Rustam Jabborovning fikricha bunday amaldorlar ot ustida ekan, yangi O'zbekiston, xalq roziligi, adolatli jamiyat haqida orzular quruq gap bo'lib qolaveradi. Shuningdek, jamoatchilik pedofil amaldorlar qatorida ularning jirkanchligiga marhamat ko'rsatgan sudyalarga ham munosib jazo berilishi kerakligini aytmoqda. Bu ishda Adliya boshqarmasi boshlig'i Masharipov, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i Quriyazov va mehribonlik uyi mudirasi Xudoy bergan va qanchalik aybdor bo'lsa, sudya ham kam aybdor emas deganlar ko'p bo'lmoqda. Shavkat Mirziyoyevning to'ng'ich qizi Prezident administratsiyasi ijro etuvchi apparatining kommunikatsiyalar va axborot siyosati bo'yicha shoba mudiri Saida Mirziyoyeva Xorazmdagi voqea ishtirokchilari orasida huquq idorasi vakillari ham borligi nihoyatda xavotirli ekanini aytib chiqdi. Bosh prokuraturadan mazkur holatga alohida e'tibor qaratib, sinchiklab o'rganishni va huquqiy baho berishni so'rab qoldi. Prezident administratsiyasi rahbari o'rinbosari Komil Allamjonov pedofillarga nisbatan kimyoviy kastratsiya jazosini qo'llash yuzasidan qonunchilikka o'zgartirish kiritish vaqti kelganini aytdi. Ammo bu holatda gap kastratsiya haqida ketmayapti. Agar sud tizimi adolatli va ochiq bo'lmas ekan, vazirliklar voqea oddiy odamlar bilan sodir bo'lganda nog'ora chalib, o'ziga kelganda mum tishlab o'tirarkan, kastratsiya ham foyda bermaydi. Hamma narsa ochiq, oydin jinoyatni tasdiqlab turganda, ikki amaldor qamoqdan qutulib qolganda, kastratsiyadan qutulib qolmaydimi? Yo ularda saqlab qoladiganlar topilmaydimi? Xullas, holat bo'yicha so'nggi tafsilotlarga to'xtalsak, Bosh prokuratura tomonidan Xorazm viloyatidagi holat bilan bog'liq jinoyat ishi bo'yicha chiqarilgan sud hukmi va apellyatsiya instansiyasining ajrimlari qonuniyligi o'rganilgan.
29 mart günü sudlangan Masharipov va Kuryazovlarga yengil jazo tayinlanganligi va boshqa holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati kassatsiya instansiyasi sudiga protest keltirilgan. Urganchda qizlarning zo'rlanishi ishi bo'yicha sud qaroridan Nimalchi uz loyihasi xabar berguniga qadar qariyb 7 oy davomida jamoatchilik xabardor bo'lmagan. Xorazmdagi voqeani jamoatchilik faoli sukut saqlama loyihasi rahbari Irina Matviyenko ochiqlamagunigacha bu voqea yashirinligicha qoldi va orada 7 oy vaqtni yo'qotdik. Shu o'rinda savol tug'iladi. Biz bilmagan bunday voqealar, bizdan yashirilayotgan bunday voqealar yana qancha ekan? To'g'risi, ahvolimizga achindim. Yeah.